Toshkent shahrining navbatchilik qismiga fuqaro murojaat qilib, avtomobili o'g'irlanganligi to'g'risida ma'lum qiladi. Darhol maxsus ishchi guruh tuziladi. Sodir etilgan avtotransport vositasini olib qochish bilan bog'liq jinoyat xodimlarining tezkor va ishonchli sa'y-harakatlari natijasida issiq izda fosh etildi. Diqqat, lochin bir, men poytaxt birman. Vaziyati bo'yicha axborot bering. Dastlabki tergov surishtiruv ishlari davomida ma'lum bo'ldiki, 1993-yilda Jizzax viloyatida tug'ilgan fuqaro Sardor Usmonov, fuqaro G'ayrat Inoyatovga tegishli VAZ-2106 rusumli avtomobilni kalit tanlash yo'li bilan ochib, olib qochib ketadi. Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan Sardor Usmonov qo'lga olindi. Kechqurun mashinani yopib uyga kirib ketdik. Ertalab turib qarasak, mashina yo'q eshigining tagida. 102-ga xabar berdik. Yo'l harakat xodimlari bir pasta hammayoni oyoqqa turg'izib, mashinamni topib berishdi. Rahmat bularga, Kortagon. Hozirgi vaqtda Sardor Usmonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilyapti.